vadiy tillar uchun. Hadi nima deydi? Qatib qolgan joylarda sekin-sekin turibdi qaraylar kattaligini. 2 kilometrlik tunnelning ichida ketyapman mana 17 km qarama-qarshi turibmiz. Sara tog'lariga qarab chiqib ketyapmiz endi. 51 soatiga tezlik. Tezligan yorib olgan edi. Xudo xohlasa Shvetsariyada haftalik ham boshlanyapti. Mashina hoyada turibdi. Bu nimalar ham aynik. Nima deydi? To'siqlar. Shvetsariya boy davlatda. Qalinligini qara. Ada Burger King bor ekan. Bir kirib chiqamiz endi. Signal cholib o'tib ketdi. Turet qaraylar kattaligini. Turetdan narsa. Trevarno. Mana bu yerda juda katta parking ham bor, yaxshi, zo'r. Ada mushaklarni bo'shashtiradigan bolalar o'yinchog'i hammi senda? Bo'li meni normalmi? Bunda bu yoqdan bu yoqqa sakrab o'ynaydigan ekan. Vadiy tillar uchun. Hadi nima deydi? Qatib qolgan joylarda sekin-sekin. Qarachi. Yaxshi qilgan haydovchilarga har doim mashinada o'tiraverib nima bo'lganda ana endi nima qilsam bo'lar ekan. Zakatga hali bor, bu yosh hali botmaydi. Xolasi Shvetsariyadan ham yuk oldik, pishloq oldik, pishloq, yogurt, sut mahsulotlari. Xolasi Italiyana Celentanoga chiqib ketyapmiz, sekin-sekin, bosa-bos qilib. Xolasi Shvetsariya ko'm ko'yda, biron chiroyligi. Saradagi 17 kilometrlik tunnelning ichida ketyapman mana 17 kilometr qarama-qarshi turibsiz snack. Yevropadagi eng uzun tunnel. Pasam pas. Shvetsariya tog'lariga qarab chiqib ketyapmiz endi. 51 soatiga tezlik. Tezligan yorib olgan edi. Yuk borda 19 tonna. Xolasi Italiyada 45-47 degan daraja issiq bo'lyapti. Pauzaga to'xtadim. Payshanba kuni kech payt. Dushanbaga yuk oldim xolasi. Nima deydi endi? 4 kun 5 kun dam bo'ldi Italiyada. Lekin judayam issiq. Hamma mashina mana vang'illab ishlab turibdi. Hamma konditsionerga qo'shib olgan. Iloj yo'q. Ana hozir soat 6-7 bo'lgan bo'lsa ham baribir issiq. Kelinglar Italiyaga.